Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dunyoning go'zal qizi. Rahmat. Juda chiroyli ekansiz, lekin Rahmat. hayajonlanib ketamanda men, hozir gap bilmaymanda. Nomerimni bera olmayman lekin. Yo, sizni urag'ali kelganim yo'q. Nima qilgan? Urag'ali kelganim yo'q, sizni olib ketib qolaman deganim yo'q. Shunchaki chiroyli ekansiz, odam xunuk, chiroyliligini odamning betiga ayt degan-ku. Rahmat. Men judayam shirin toy qiz ekansizda, hayajonlanyapman lekin. Telefoningizdan bitta telefon qilib olsam bo'ladimi? Telefonimdan? Ha, telefoningizdan bitta Kimga? telefon. Marjonga. Uni nomeri yo'q. Tanimaysizmi Marjon Go'rka Pirishni? Inasi samarqandlik, chakki sota optim, qora malubasi bor. Malibu? Ha, maluba. Ha, tanimayman. Tanimaysizmi? Bo'lmasa telefoningizdan bitta telefon qilib olsam bo'ladimi? Hop. Lekin o'g'irlab ketmaysizmi? Yo, o'g'ri emasman, Yo'q. kiyimimga qarab baho bermang. U uchun aytmayapman. Просто xafa bo'lmang, yo'q, lekin o'g'irlab ketadigan bo'lsangiz. Yo, o'g'irlashchi emas, bitta yerda gaplashasiz? Shu yerda gaplashaman. Lekin ko'zlaringiz, to'g'risi aytsam, sigirning ko'ziga o'xshaysin. Sigirning ko'ziga o'xshaysin ko'zingiz. Dona dona ko'z deyiladi, sigirlar ko'zi ana shunday dona dona bo'ladi-da. Maqtovmi bu? Ha, sigirlar eng chiroyli-ku, shunga adashib ketdim. Yo'lbarsning, yo'q, keyikning ko'ziga deganim, sigirning ko'ziga deyapman. Men hayajonlandim-da, shuning uchun. iPhone ishlatasizmi? Boymisiz? Unchalik emas. Biza qishloqda ham Sulaymon borda, bitta Sulaymonda iPhone bor, boy. Gapira qoling. Ha. Sulaymon borda, Sulaymon ham iPhone ishlatadi, u ham juda boy lekin. Juda puli ko'p-da uning. Tanimayman. Tanimaysizmi? 7:30 bo'pti. Bir minut ishlab turing. Men zalga boraman-da. Ana shug'ullanadigan vaqtim bo'pti. Yo, Yo'q, shug'ullanavering. Yaqinda shaxmat bo'yicha 3-o'rinda oldimda Ko'pkaridan. Olishib turamanda, gana-ganada ikkinchi marta jig'ilib qo'ydim. Shuning uchun hozir vaqtida shug'ullanmaganim uchun ovqat yemayapman-da, qornim och qolib qoladi. Ha, ovqat? Aha. Ovqatni vaqtida yesam, trenirovka qilmasam ham bo'ladi. Mayak ichasizmi siz? Aroqmi u? Yo'q, mayak, tovuqning mayagi. Tuxum? Ha. Shatot-chi? Ha. Shatot. Qarang, o'zbekcha gapiring. Yo, bir ko'rishda sevgiga ishonasizmi? Bir Ishonaman, lekin sevgi bo'lmadi hozir. Yo'q, qarang, u sevgi emas, mana bir ko'rishda muhabbatingizga mana shu shatotdan bitta ichib ko'ring, bir ko'rishda sevib qolasiz. Bitta ochib ichib ko'ring shuni, mana. Iltimos, mana bering, ochib beraman. Ochilishini qarang. Qarang, Mana, nima ko'rdingizmi? qilyapsiz? Bitta ichib ko'ring, bir ko'rishda sevgi, shatot. Men juda yaxshi ko'rib qoldim, borku. Har kuni ichaman, keyin dovulnam joya tushadi-da. Bitta ichib ko'ring. Shakarsizmi? Yo, shakarsiz bitta ichib ko'ring. To'g'risini aytdim, qanday qilin? Zo'r. Sevib qolsa bo'ladimi? Bo'ladi. Shatotdan ichsangiz sevib qolasiz. Buni qarang mana. Hamma joyda bor shatot. Любой do'konlarda ham bor-da. Bo'lmaganmi? Ha, telefoningizni endi bitta telefon qilib olasiz, sizga shatot berdim-ku. Telefoningizdan. O'g'irlab ketsangizchi, shuni berdim deb. Yo, o'g'irlab, men o'g'ri emasman, просто bor-ku, hozir nim bir qilib adashib qoldim-da, bu yer qayer? Yashnobod. Nima bot? Yashnobod. Yashnobod. Ana, yo qarang, telefon qilmayman, ushlab turing. Anavga borishim kerak-da men. Sayirliqqa. Sayirliq degan joy bor ekan-ku, ho'kizlik, sayirliq degan joy Toshkentda. Ha, может, qo'yliqdir. Ha, qo'yliq, qo'yliq. Bizada hamma hayvon bir xil bo'lgani uchun sayirliq, ho'kizlik deydi-da, qo'yliq, qo'yliq. Qo'chqorliq ham bormi, yo'qmi bu yerda? Qo'chqorliq degan. Qo'yliq degan joy bormi faqat? Lekin kilishingiz to'g'risi mana anadiqa o'xshayotgan Ronaldonikiga. Albatta-ku Ronaldo. Voy, tavba. Anavi Ronaldoni yaxshi ko'rardim man. Anavi nima deydi? Kilishingiz juda ham chiroyli ekan. Ko'zingizda bunday odam bunday qaragandan keyin sevib qolsa, ana Turib sevavering. Ya o'zi qandaydir juda ham chiroyli ekansizda ko'zingizda. Rahmat. Ha, bachalar, men sevgi izhor qila turdim. Ketib turinglar, keyin kelasizlar. Mana. Sevgi izhori g'alati. Jo'l so'ray turdim, iltimos. Stop, Otash. Otash shu yoqqa borib o'ynab tur, chol ukam. G'ani, sen ham shu yoqqa borib. Yo, sevgi izhor demayapman. Keyin shu yerga qanday borsam bo'ladi qo'yliqqa? Piyoda bormoqchimisiz? Ha. Lekin ozgina uzoqlik qiladi, yurasizmi? Ha, jiraveraman. Men boksyorman-ku. Kuniga 7 kilometr, 70 kilometr jiramanda uxlaganimda. Tishlab uxlab qolsam jirmayman. Uxlamaganimda jiraman.